Gangsterlar bizning olamimizda ham juda ko'p, lekin tarixdagi eng kuchli gangster kim bo'lganini bilasizmi? Men sizlarga bugun 10 ta shunday odamlar haqida gapirib beraman. Ularning birida butun boshli bir shaxsiy orol bo'lsa, birida 22 ta shaxsiy va 727 ta reaktiv samolyoti bor. Demak, siz bilan Empire jamoasi videoni ko'rib zavq oling. Wow. Frank Lucas. Frank Lucas 1960 va 1970 yillarda Vietnam urushi paytida Sharqiy Osiyo aloqasida foydalangan holda geroin savdosini kapitallashtirdi va o'sha paytda Garlemdagi savdoni nazorat qilgan italyan mafiyasini to'xtatdi. Asli Shimoliy Karolinalik Lucas Nyu-York va Nyu-Jersidagi geroin savdosini egallash uchun oila a'zolarini ishga soldi. Lucas o'zining eng yaxshi daromad olgan chog'ida kuniga 1 million dollarga geroin sotganini va uning orqasidan 52 million dollardan ortiq sof daromad ko'rganligi aytilgan. Griselda Blanco. Griselda Blanco shuningdek qora beva ayol yoki Miami'ning kokain qirolichasi sifatida ham tanilgan. U Colombia Medellin kartelining narkobaroni edi. Blanco kokain savdosini zo'ravonlik va qo'rqitish orqali boshqargan. 70 va 80-yinchi yillarda oyiga 80 million dollar ishlab olgan. Hisobotlarga ko'ra, Griselda Blanco o'zining eng yuqori cho'qqisida 1.5 milliard dollardan ko'proq mablag'ga ega edi. Giyohvand moddalarda ayblanib 10 yil qamoqda o'tirgandan so'ng Blanco vatani Kolumbiyaga qaytdi. Al Capone. Al Capone ehtimol barcha davrlarning eng mashhur gangsteri va eng boylaridan biri. Taqiqlash vaqtida Capone Chicago'dagi noqonuniy alkogol, fohishalik va qimor o'yinlarini nazorat qilgan. Ular yiliga 100 million dollar daromad keltirgan. Capone'ning pullari unga politsiya xodimlariga, sudyalarga va hatto Chicago meriga pora berishga imkon berdi. Afsuski, 1932 yilda soliq to'lashdan bo'yin tovlaganligida ayblanib, 11 yilga qamoq jazosiga hukm qilingan davlat xodimiga pora bera olmadi. Joaquin Guzmán Loero. El Chapo Meksikaning eng mashhur narkobaronlaridan biri. U Kolumbiyadan Meksika orqali va Qo'shma Shtatlarga milliardlab dollar olib kiruvchi Sinaloa kartelining rahbari. Guzman boyligi 5 milliard dollardan oshgan. Forbes jurnalining dunyodagi eng badavlat 1000 kishisi hamda dunyodagi eng qudratli 60 kishisi ro'yxatiga kirgan. Guzman 1993 yilda qamoqqa olingan, ammo 2001 yilda qamoqdan qochib ketgan va hozirda uni qo'lga tushirgan odam 5 million dollar mukofot puli bilan taqdirlanishi haqida aytilgan. Hozirda FBRning eng ko'p qadrlanadigan odamlari ro'yxatida. Anthony Salermo, Semis Tony. Italiyalik mafiyoz Salermo Sharqiy Garlemda raqamlar va giyohvand moddalar savdosi bilan shug'ullanib, millionlab pul ishlab topdi. Chunki 1960 yillarda ko'proq qora tanlilar va latinolarga aylangan boshqa italiyalik mafiyozlar hududni tark etib, o'nlab million dollar daromad keltirdi. Salermo Genoyalik jinoyatchilar oilasining yetakchisi sifatida 1986 yilda Fortune jurnali tomonidan o'zining 1 milliard dollardan ortiq boyligi va nufuzi tufayli Amerikaning eng yaxshi gangsteri deb topilgan. 1988 yilda Salermo sudda ayblanib, 70 yillik qamoq jazosiga qilindi. Carlos Leder. Leder Colombia Medellin kartelining asoschilaridan biri edi. Leder Bostonda tug'ilgan. Qamoqda giyohvand moddalar savdosi bilan shug'ullanuvchi George Young bilan uchrashib qoladi va unga o'zining tug'ilgan Kolumbiyasida 2.7 milliard dollar yig'ib, AQShga kokain olib kirish va tarqatishda yordam beradi. Kokain Lederni shunchalik boy qildiki, u Bagamada shaxsiy orol sotib oldi va butun bir Kolumbiya davlatining qarzini to'lamoqchi bo'ldi. Oxir-oqibat Leder Qo'shma Shtatlarga boradi va 1992 yilda Panamaning sobiq prezidenti Manuel Noriega qarshi guvohlik berishga rozi bo'lganidan keyin qisqartirilgan umrbod qamoq jazosiga hukm qilinadi. Meyer Lansky. Lansky Polshadan kelgan yahudiy muhojir bo'lib, u qonuniy va noqonuniy qimor o'yinlaridan pul ishlab topardi. Lansky mashhur gangsterlardan Charles Luciano va Ben Sigelga qo'shilib, Murder Inc nomi bilan mashhur bo'lgan to'dani boshqaradi. Lansky keyinchalik Florida, Las Vegas va Kubada qimor o'yinlarini tatbiq qilishga e'tiborini qaratadi. 1982 yilda Forbes uni Amerikadagi 400 ta eng boy odamlardan biri deb aytadi. Lansky soliq to'lashdan bo'yin tovlaganlikda ayblanib, Isroilga qochib ketgan, keyinroq u AQShga qaytdi. Ba'zi bir jinoyatlar tufayli qolindi va 1974 yilda oqlandi. Lansky 83 yoshida Miami'da ozod odam sifatida vafot etdi. Joseph Kennedy. Joseph Kennedy Amerikaning eng qudratli va obro'li oilalardan biri. Uning bitta o'g'li prezident, yana biri tuman prokurori, yana biri senator bo'ldi. O'zining cho'qqisida Kennedy Amerikadagi eng boy odamlardan biri edi. Ammo har bir katta boylik ortidan katta jinoyat borligi aytiladi. Kennedy taqiqlanishidan oldin alkogol biznesi bilan shug'ullangan, biroq bir necha kitoblar va gangsterlardan ko'ra spirtli ichimliklar noqonuniy qilingandan keyin, taqiq tugatilgandan so'ng Kennedy qonuniy spirtli ichimliklarni, shuningdek Gollywood va birja bozori orqali boylik topdi. Kennedy 1954 yilda Fortune jurnali tomonidan uning boyligi 300 million dollardan oshadi deb aytilgan. Pablo Escobar.
Escobar ehtimol zamonaviy davrning eng mashhur narkobaronidir. U AQShga milliardlab dollarlik kokain olib kiruvchi Medellin kartelini boshqargan. Pabloning pullari unga katta kuch olib keldi, chunki ular amaldorlarga pora berishgan, agar pora olishmasa, ularni o'ldirishgan. Forbes jurnali Escobarni 25 milliard dollar boyligi bilan dunyodagi 7-chi eng boy odam deb topdi. 1993 yilda Escobar Kolumbiya qamoqxonasidan qochib ketganidan keyin AQSh yordami bilan Kolumbiya kuchlari tomonidan o'ldirilgan. Amado Carrillo Fuentes. Amado Carrillo Fuentes Meksikalik Juarez kartelining rahbari edi. Uning shaxsiy samolyotlar parki Kolumbiyadan Meksikaga kokain olib kirish uchun foydalanilgan. 22 ta shaxsiy, 727 ta reaktiv samolyot tufayli u osmonlar hukmdori nomi bilan tanilgan va u keyinchalik AQShga olib kelingan. Fuentes boyligining taxminiy sof qiymati 25 milliard dollarga teng edi va DEA uni o'z davrining eng kuchli narkotik savdochisi deb atagan. U 1997 yilda tashqi qiyofasini o'zgartirish uchun plastik jarrohlik amaliyotini o'tkazayotganda vafot etadi. Siz kommentda ushbu gangsterlarning qaysi biri kuchliroq ekani haqida yozing. Video yoqqan bo'lsa, like va obuna bo'lishni unutmasangiz bosib qo'ying.